Hammaga salom do'stlar. Sizlarga bitta zo'r manfaatli informatsiya aytib o'tib ketaman. Xo'p, do'stlar qaranglar. Bizani avtosalonda hozir bu mashinalarni rentkarga ham qilib beryapmiz. Xo'p. Aytib o'tib ketaman. Bu mashinamiz G-Tower Dashing 1.6 2024-yilgi model. Sostaniyasi zo'r. Buni xohlasanglar sotib olsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar avtokredit qilib olsanglar ham bo'ladi. Boshiga 10%, yillik 14% bilan. Ikkinchi esa rentkarga chiqarsangiz ham bo'ladi. Rentkarga olib ketsangiz ham bo'ladi. Kuniga $50 yo $40 bilan olib chiqib ketsangiz bo'ladi ushbu mashinani. To'y qo'yganmi, u joygami, bolalar bilan bormoqchi bo'lsangiz, mana kelasiz. 4 ta bo'lib pul tashlaysiz, $50 bo'ladi. Kopeyka pul. 500 ming so'm, 600 ming so'm degani. 150 mingdan tashlasangiz 4 ta bola bitta mashina bor. Taksi qilib o'tirmaysiz. Zato tegizda mana bunaqa 1.6 dvigatelga ega bo'lgan shunaqa qochoq mashinada to'ylarga yursangiz nima deydi? Kim kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.